O'zbekiston hukumati yana bir bor jismoniy shaxslarning qo'shni davlatlardan olib kiradigan tovarlariga cheklov kiritdi. Endi bir turdagi maishiy texnika vositalarini O'zbekistonga har 6 oyda bir marta olib kirish mumkin. Buni kir yuvish mashinasi misolida tushuntiradigan bo'lsak, 22 iyunda chiqqan cheklovlar bilan siz narxi 300 dollargacha bo'lgan kir yuvish mashinasini bir oyda bir marta O'zbekistonga kirita olardingiz. Endi 6 oygacha boshqa kir yuvish mashinasi olib kira olmaysiz. Bundan buyog'iga bir turdagi oziq-ovqat mahsulotlarini bir oyda ko'pi bilan 2 kilogacha olib kirish mumkin. Masalan, Rossiyada ishlab chiqarilgan kungaboqar yog'ini Qozog'iston yoki Qirg'iziston orqali bir oyda faqat 2 litrgacha olib kira olasiz. Oldin har kuni 2 kilogacha olib kira olardingiz. Belgilangan miqdordan ko'proq tovar olib o'tilganda bojxona to'lovlari undiriladi. Rasmiylar 4 oyda ikkinchi marta joriy qilinayotgan cheklovlarni iste'molchilar huquqini himoya qilish bilan izohlamoqda. Ular shu yo'l bilan ichki bozorga sifatsiz tovarlar kirib kelishini oldini olishmoqchi. Muhimi, bu cheklovlarni mamlakatimizning iqtisodiy manfaatlarini inobatga olgan holda kiritayapmiz, deyishyapti rasmiylar. Bundan tashqari, Davlat bojxona qo'mitasi chegara o'tish nuqtalaridagi tirbandlik va uzun navbatlarni qo'shni davlatlardan texnika yoki boshqa tovar olib kelayotgan fuqarolarga to'nkab qo'ya qolgan. Aslida ham shundaymi? Demak, bu kabi cheklovlar birinchi emas. Hukumat 22 iyunda maishiy texnikalarga kiritgan cheklovlarni kuzatuvchilar O'zbekistonda maishiy texnikalarning asosiy ishlab chiqaruvchisi bo'lgan Artel qarori deb izohlashgan edi. 16 oktyabr kuni imzolangan qaror loyihasi e'lon qilingandan boshlab xush qarshilanmadi. Istehzoli e'tirozlarda agar kelayotgan tovarning bojxona to'lovlari to'lansa sifatliga aylanadimi degan savollar berilgan. Regulation.gov.uz'ga qo'yilgan qaror loyihasiga ham ko'plab e'tirozlar yozilgan. Telegramdagi Davletov uz kanalining yozishicha odamlar bu qaror loyihasini juda salbiy kutib olgan. Juda ko'pchilik haqli e'tiroz bildirdi, lekin hujjat baribir qabul qilindi. Unda nima qilishadi e'lon qilib, agar odamlarning fikri inobatga olinmasa deb yozadi kanal yurituvchilari. Portaldagi fikr bildiruvchilarning bir guruhi cheklovga sabab nima? Qani argument deb so'rashgan. Ulardan biri qarorning qabul qilinishi aholining nisbatan kambag'al qatlamiga zarar keltiradi deydi. Bu ayrimlarning lobbisi deb yozadi yana biri. Qaror loyihasiga izoh qoldirganlardan biri buni monopoliyani kuchaytirish, raqobatni susaytirish va buning oqibatida narxlarning tushishi o'rniga ko'tarilishi, 1-2 yildan beri iqtisodiyotni va bozorni ochishga qaratilayotgan harakatlarga teskari ish deb izoh qoldirgan. Ularga ko'ra, bu qarorni qabul qilish o'z-o'zidan monopoliyani rivojlantirib, raqobatni yo'q qiladi va narx navoning sun'iy ravishda ko'tarilishiga olib keladi. Loyiha ostida qarorni qo'llab-quvvatlaganlar ham bor. Ular keltirgan argumentlar rasmiylarning mustaqil ommaviy axborot vositalari orqali chiqargan qarashlari bilan deyarli bir xilligini kuzatish mumkin. Shavkat Mirziyoyev 2 yil avval hokimiyatga kelarkan xalq orasida islohotchi rahbar sifatida ko'rinishga harakat qildi. Karimov davrida qo'shni davlatlardan bir o'tishda faqat 10 dollarlik tovar olib o'tish cheklovi har bir shaxsga 1000 dollarga chiqarildi. Mamlakat ichidagi mutaxassislar bu cheklovlarning olinishi ichkaridagi ishlab chiqaruvchilarni raqobat ostida ishlashga o'tishi va iqtisod rivojlanib, narxlar tushishiga olib kelishini bashorat qilishdi. Cheklovlar olingach narxlar tushmagan bo'lsa-da, xalq oldida tanlov paydo bo'ldi. Biroq mutaxassislar kutganidek, ichki ishlab chiqaruvchilarning raqobat bardosh mahsulot ishlab chiqarishni boshlashiga turtki bo'lmadi. Natijada kuzatuvchilar monopolchilarga xizmat qiluvchi deya ta'rif berayotgan 4 oyning ichida Vazirlar Mahkamasining 2 qarori qabul qilindi.